Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Bugungi manzil Farg'ona shahari, Oqari mahallasida. Sizlarga yer ko'rsatishda davom etamiz. Yer uchastka sotilyapti. Akalar, 12 sotiyli joy. Devor butdan bunaqasi угловой joy ekan, 12 sotiyli joy. Xohlang 3 sotiydan 6 sotiy oling, xohlang 6 sotiydan o'zini oling. Farg'ona shahar, Oqari mahallasi, лесной школа ning tevarog'ida yer uchastka sotilyapti, akalar. Yerni ko'rib, olib kelinglar, barakan qilinglar degan umiddamiz. Yerda holati juda ham yaxshi. Tez-tez gapiraman, vaqtimiz yo'qroq. Mana. Devorlar turibdi. Shunday mahalla. Bu devorgacha. Mana, devorgacha. Bag'i ketdi. Shundoq ketgan. Ag'i ham yo'l. Свет i bor, suvi bor, gaz bor, kanalizatsiya katta yo'lni bo'yida. Mana shu joy sotilyapti, akalar. Xohlang 12 sotiy hammasini oling. Xohlang, mana qarang, aytdan shunday bo'lasiz. 3 sotiy olasiz. 3 sotiy olasiz. Bu tomondan bo'lishni imkoni bor. Farg'ona shahri, Oqari mahallasida uchta sotilyapti, faqat narxi ancha qimmatroq. Narx qimmatroq. Kelasiz, ko'rasiz, maslahatlashib olamiz, akalar. Narxini kelishamiz, yengil. Hozir uydagi sal qimmatroq aytib yubordi. Bu kanalga pulni qo'ysam bo'lmaydi. Shuning uchun kelasiz, yoqsa kelib olamiz.